Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli chorva qiziquvchilari. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun haftani juma kuni Qamashi Chem mol bozoriga tashrif buyurganmiz. Ko'rishlar mumkin. Bozorimiz avjida qo'y, qo'zi, sut qo'zi hammasini qo'chqorlarni narx-navosini sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib berib kelamiz. Video yoqsa albatta bir dona laykni bosib qo'yasizlar. Kanalga esa obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Instagram, Telegram kanallarimiz ishlab turibdi. U yoqda ko'proq Instagramga hozir videolarni ko'proq qo'yyapmiz. Bu yoqqa ham o'tib qo'ysanglar, Chorva City ko'proq videolarni, qisqa-qisqa obzorlarni ko'rib borasizlar do'stlar. Xo'p, bo'lmasa obzorlarni bir boshidan boshlaymiz. Layklarni ayamasdan bosasizlar. Biz boshladik. Sotildimi tog'a? Olindimi? Qanchaga oldingiz? 32? Ha, 37. 3 million 700. Irg'ochi? Qanday bozor qimmat, arzonmi? Bular normal. Normalmi? Tashlab ketmaganmi? Yaxshi. Qayerga ketdi bu endi? Yarg'inchi, G'uzor Yarg'inchiga ketdi. Bu sotiladimi aka? Bu nechi pul ekan aka? Assalomu. Ikkalasi 11 million. Bozor qancha qildi? 93 berilmabdi. 11,5 ikkalasini aytyapti. Necha oylik bular? 6 oylik. Ikkalasi ham qo'chqor. Qarang, layk bosamiz sizga. Nima deb yozayin? Chorva City. Chorva City. Ha. Молодец. Bozor qanday ekan tog'a o'zi? Bozor yaxshi ekan. Yaxshi. Mana ikki buzovchani olibdi ekan. Qanchaga olibdi? Birini 9, birini 8. Birovi 9 million, birovi 8 millionga mana shu ikkalasini olibdi. Irg'ochi ikkovi. Ikki irg'ochi. Ikkalasi ham irg'ochi ekan. Mayli. Bozorda endi boshlaymiz. Akalar, mikrofonimiz bitta. O'tgan bozor mikrofonimizni yo'qotdik. O'shaning uchun ovoz sal past bo'lib qolsa xafa bo'lmaysizlar. Biz mana shu yerdan boshlaymiz. Bu nechi pul ekan aka? Qanchaga olindi? 2,5dan. 2,5dan olinibdi. Qo'chqormi ikkalasi ham, irg'ochimi? Bu irg'ochi, bu qo'chqor ekan. Ha, ikkalasi ham irg'ochi. 2,5dan olishibdi. Rahmat. Bu nechi pul bo'ldi aka? 5 million. 5 million aytyapti. Nechi pul bo'ldi akalar? Assalomu alaykum. Sizlarmi? Yo'qmi? Qaysi? Rais nechi puldan bo'ldi bular? 3 million 200 dan aytyaptimi deymanda? Ha? 3 million 200 dan ekan ular. Bular qanchadan aka maydalar? Uni egalari yo'q. Egasi yo'q. Bu 3 million 200 dan so'rayapsizmi? 3 million 700 dan baho qo'ydi. Ha, 3 million 700 dan. Bozor qancha qilyapti? Bozor 32 32, 33, 30 shunaqa so'r. Hammasi qo'chqor. Qayerdiki bular endi? Dehqonobod tuman. Dehqonobod. Yo'qmi izi? Tugadimi? Bo'ladi aka. Bo'ladi, ha? Sotdik, sotdik. Nomeringizni berib qo'ying. Bundan buyoq xudo xolasa bo'laveradi. 50 ta bo'ladi, 40 ta bo'ladi, 30 ta bo'ladi. 50 40 ta ham bo'lar ekan. 97 97 lik 316 316 92 11. 92 11 nomeri akamizda ko'p bo'lar ekan. Xohlagancha telefon qilaverasizlar. Sifatli, hammasi zo'r. Mayli, charchamang. Bu yoqda borgan akasi. Mayli, to'xtang, mayli, bu yoqda. Bular nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. 4 milliondan. 5 ta erkak. 5 ta erkak. Bozor nima dedi? Ular 33, 34 dan so'rayapti. 33, 34 dan so'rayapti. O'taraga. Ha. Qayerda qo'ylar aka bu? Tohir Zuhro. Tohir Zuhro. Mayli. Ha, aka so'rayapsiz. Nechi pul bo'ldi aka bular? 6 million akasi. 6 million. Uchalasi. Yo'q, mana u ikkovi 6 million. Ikkalasi 6 million. Buchi? Buni aka 4,5 deyapmiz. 4,5. Bular necha oylik? Bular aka 2 oydan o'tib qoldi. 2 oydan o'tdi. Bozor qancha qilyapti? 5 million 100 ming so'm qilyapti ikkalasini. 5 million 100 ikkalasini. Bermayapsiz. Mo'ljal nechi? 5,5 bo'lsa sotamiz. 5,5 bo'lsa sotilar ekan. Mayli, rahmat. Hop. Avtosalondan. Nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? 3 milliondan, ha? Necha oylik bular? 2,5, 2 oylik. 2 2,5 oy. Qo'chqormi emas ya irg'ochimi? Bular qo'chqor, bular irg'ochi. O, maydalari ham shu narxmi? U 2,5 million. O 2,5 dan ekan. Kichkinalari mana 2,5 milliondan. Mana uxlayotibdi. Mana narx-navolar. O, bularni egasi yo'qmi deyman. Bu nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Sizniki emasmi? Bozor avjida, odam ko'p. Bular qanchadan bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Nechi puldan bo'ldi? Aka har xili 3 4 million deyapmiz, 3,5 dan deyapmiz. Mana bunisini ham 3,5. 3,5. 3,5, bunisi 4. 4 million 3,5 uchalasi. Bozor nechi pul qildi? Bozor har xil qilyapti. Bular irg'ochimi? Ikkitasi urg'ochi, ikkitasi erkak aka. Ikkitasi irg'ochi, ikkitasi erkak. Mana narx-navolar, ob-havolar. Bozorni har xil joyidan ko'rsatamiz. Katta, kichik aralashtirib. Shuning uchun nechi pul bo'ldi, tog'a? Ikkalasi. 7,5 dan. Ha, ikkalasi 7,5. Bozor qancha qildi? Hali so'ramadi. 7,5. Bu nechi pul bo'ldi? 3,5 million deyapman aka. 3,5 million. Erkak qo'zi, erkak. Erkak. Sifatiga qarang, sifatiga qarab shunday bo'ldi buni qo'zini. Bozor nechi pul qildi? Bozor 32 beray deyapti aka. 32 berib yuboringda. Ya o'zi shuni qo'yib bermas, sifatiga qarang aka buni. Lekin juda chiroyli ekan. Para Sifat qo'zi. Boshqa qo'zi. necha oylik bu? 3 oy aka, 2 oy, 3 oy. 2-3 oy. Ana qil, iltimos. Nechi pul bo'ldi bular? 4 million 200 ming so'mga. 4 million 200 ming pulini oldi. 4 million 200. Bu sotildi bu. Hali qo'zi qo'chqor. Mana shu yoq olyapti. Ana. Bor baraka. Bor baraka. Shu 44 bering, shu aytganingizni bering. 43 beramiz aka. Xo'sh, akalar davom etamiz. Endi kattalarini ko'rsataylik. Nechi pul ekan bular, ey? Oho. Qancha so'rayapmiz aka bular? 6,5 dan so'ralyapti ekan. Qanday, qimmatmi, arzonmi? 6,5 dan. Bu nechi pul ekan aka? 8 million. Ne ekan bu? Chorimi? Chori qo'chqor. Bozor qancha qildi aka? 6,5 berilma. Berilmadi. Mana 8 so'ralyapti ekan. 6,5 bozor. 6,5 bozor. Aytilishi 8. Nechi pul bo'ldi aka bular? Ikkalasini 20 deyapmiz. Ikkalasi 20 million. Bozor nima deyapti? Bozor 16 so'rayapti. 16 so'ralayapti, berilmayapti. Bu qancha nima hozir? Qo'zi, qo'zi. Qo'zimi? Qo'zi, ha. Qo'zi ekan. Ikkalasini 20 million so'ralayotgan ekan. Qo'zi deyapti. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik ekan mana. Xo'p, davom etamiz. Nechi pul ekan aka bular? Qaysi? Ona bolami bular hammasi? Ikkovi ona bola. Ikkalasi ona bola. Nechi puldan ona bolalar? 9dan 8dan xalq. 9, 8 bularchi? Bular 13 ikkalasi. Ikkalasi 13 million. Bozor nima dedi? Nechi pul so'radi ikkalasini? 12 bermabsiz. 13 bo'lsa beraman deyapti akamiz. Gap yo'q. Davom etamiz. Davom etamiz. Nechi puldan ekan bular? Egasi yo'qmi? Savdo bo'lyapti. Nechi puldan bo'ldi bular? Ular 6,5dan so'rayapti, 13ga. 6,5 dan so'ralyapti. Ha? Bular 5,5dan so'ralyapti. Bu 5,5. Mana ikkovi. Ha, bu ikkalasi 5,5. Bu 6,5dan. Bu 6,5 dan. Egasi egasini o'ngimdan ko'ra bu Kim egasi? Suyun aka deydi. Qani? Mana Sizmi? Mana egasi. Qanday yaxshimi, mazza zo'rmi. Taniganlarga salom. Ha, ovozingiz eshitilsin-da, endi boshqatdan ayting. Taniganlarga salom. Qayerdan sizniki? Qamaydan, Qamay Qaraqutan qishlog'idan. Mana qo'chqorlarni sotyapmiz. Dehqonchilikmi bular? Dehqonchilik. Bozor nima dedi bozor? Bozor 6 milliondan 6,5 dan so'rayapti bularni 13, ularni 5,5 dan 11 so'rayapti. Bermayapti. Bermayapmiz. Nechi pul mo'ljal? Mo'ljal o'zi yaqin qoldi, oz qoldi. Mana do'stlar, narx-navoni eshitdinglar. Dehqonchilik deyapti akamiz. Mayli, biz davom etamiz. Mayli aka, charchamang. Xo'sh, bular nechi puldan ekan? 7dan. 7 milliondan. Qo'zimi yo? Qo'zi, qo'zi hali. Qo'zimi? Bozor tish buzgani yo'q. Bozor nechi pul qilyapti aka? Hozir 6 million 200 dan so'rayapti. 6 million 200 dan so'rayapti, bermayapsiz. Bermayapmiz. Mo'ljal qanday mo'ljal? Mo'ljal endi 7 dan birini o'tib beramiz. 7 dan biron nima o'tib beriladi? Ha? Dehqonchilikmi bu endi? Dehqonchilik. Qayerda qo'yi? Chimdik o'rta. Chimdik, ha? Mana qo'ylarimiz. Gap yo'q. Mayli aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Davom etamiz. Bular kimdan aka? Sizdanmi? Nechi pulda? Sarig'i 12. Sarig'i 12 million. Bunisi? Bunisi 8 million. Bular nechi yosh? Qo'zi ikkovi. Qo'zimi? O. Gap yo'q. Mana do'stlar, Chin bozoridagi narx-navolar akalar. Bularchi? Nasllik unisi ham 12. Nasllik 12 8 8 6,5. 6,5. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Nomeringizni berib qo'y. 91 91 467 36 38. Bo'ldi. Akamizga murojaat qilsanglar, qo'chqor bo'yicha bemalol olib qolish, sotish hammasini chiroyli qilib berishadi do'stlar. Nechi pul bo'ldi aka bular? 9 million. Gap yo'q. Mana 9 million bo'pti. Biz davom etamiz. Bu yoqda echki sarkalarni ham bir ko'rsataylikchi. Nima narx-navosi qanday bo'lyapti? Echkilar. Xo'sh, echkilar. Nechi puldan aka? Assalomu alaykum. Ha, egasi bu yoqmi? Hozir egasidan so'raymiz endi narx-navosini. Nechi puldan bo'lyapti? Aka 8 million deyapmiz ikkita bolali echkini. Bolali echkini. Ha. 8 million deyapmiz aka, 6,5 million so'rayapti. Bozor nima deyapti? 6,5 million so'rayapti. 6,5 ha? Mo'ljal qanday o'zi? Mo'ljal jitilar bo'lsa beramiz. Yetti. Qayerda qo'yib echkilar? Chimniki. Chimdik, ha? Ularga qarang aka. Chorva City. Chorva City. Chorva Cityga obuna bo'ling. Tirikchilikmi sizniki? Ha, tirikchilikda aka, tirikchilikda. Bo'ldi. Mana akalar. Akalamizda. Narxni olaylik. Nima deysiz? Ha, u to'g'risini aytaveradi. Nima qilay, o'g'irlik qilyapti. Ha, to'ppa to'g'ri. Mayli, hozir yana Instagramga qo'yamiz. Xo'p. Nechi pul bo'ldi bular aka? 4,5 ikkalasimi? Bozor 4,5 qildim yo o'zi 4,5 aytyapsiz? 4,5 deb. 8 qilyapti. Afg'on taka. Bular qancha bo'ldi tog'a? Oling enasi. Nechi puldan bo'ldi? Qaysi? Oqlar. 3 million ona. 3 million. Ona bo'ladimi? Nargischi? Bu taka. Taka. U qancha? 2 million. 2 million so'm ekan taka. Ko'zidan olib ko'zini, ko'zini. Bo'lmayapti bu. Ko'zini. Bu ne oluyor? Men Montajdan. kal echkilarni narxini so'raymiz. Nechi pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Bular. 4 million 800. Uchalasi 4 million 800. Sotildimi yo olindimi? Yo'q, savdo bo'lyapti. Ha. Ishga chiqadi. Kim savdo qil- kim so'rayapti? Doktor. Doktor nechi so'rayapti, doktor? Internetga bizni ham tashlab yuboradi. Shu buvani yaxshilar. Xaridorni ham yaxshilab qo'ying. Xaridor qancha so'rayapsiz tog'a siz? Xaridor aytyapti. 4 million dedimi? 4 million 800 uchalasida. Bo'ldi. Mana.